Zira ozish uchun eng yaxshi ziravor. Ozishga olib boruvchi yo'lning to'g'ri ovqatlanish va muntazam mashqlar orqali o'tishi hech kimga sir emas. Lekin ozish jarayonida ma'lum rolni bajarishi mumkin bo'lgan bir ziravor bor. Bu ziravor qanday nomlanadi? Zira. Zira ovqatga solinadigan va yo hujayralarning to'planib qolishini kamaytirish orqali ozishga yordam beruvchi ajoyib ziravor. Bu ziravor ortiqcha vazn yig'ilishining oldini olishdan tashqari, oldindan mavjud bo'lgan ortiqcha kilogrammlardan qutulishiga ham yordam beradi. Zira yog' tukumalarini foizini jiddiy ravishda kamaytiradi. Eron tibbiyot fanlari universitetida o'tkazilgan tadqiqotlarda o'z ratsioniga zirani kiritgan ayollar organizmida yog' tukumalarini 14% kamaygani, shu vaqtning o'zida nazorat guruhi qatnashchilariniki esa hatto sog'lom yashash tarziga qaramasdan 5% kamaygani aniqlandi. Zira uyqu sifatini yaxshilaydi. Zira qondagi shakar miqdorini normallashtiradi. Zira ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Zirani parhezga kiritish namunalari. Bu ziravor qovurilgan va dimlangan sabzavotlarga juda mos keladi. Uni uyda tayyorlanadigan xumusga, aloviya va yasmiqli sho'rvalarga odatdagi guruchning mazasini yaxshilash uchun qo'shish mumkin. Yogurtga aralashtirilgan qovurilgan zira urug'i ich qotishga yordam beradi. Siz hatto bu ziravordan choy damlasangiz ham bo'ladi. Zira urug'larini suvda qaynating va 10 daqiqa damlab qo'ying.